Давным-давно. Jinmayin kaskadyorlar nomli qo'shiq ancha avval mashhur bo'lib ketgandi. Bolaligimda ko'proq fazogir bo'lmoqchimidim yoki kaskadyormi, aniq eslay olmayman. Ammo taqdir taqazosi bilan hozir teleboshlovchiman va shu kasbim bois Nomad Stans guruhi kaskadyorlari qanday yashayotganlari haqida sizga so'zlab berish imkoniyatiga egaman. Xonadoningizga tinchlik tilayman. Bu etnosport dasturi. Ular suvori va piyoda jangchilar deb yozgan edi Gerodot ko'chmanchilar haqida. Qadimgi Yunon yozuvchisi Lukian shunday degan. Ularning 10 ming suvorisi bor, piyodalari esa otliqlardan 3 marta ko'p. To'liq bo'lmagan ushbu ma'lumotdan xulosa qilish mumkinki, ilk ko'chmanchilarning jang qiladigan kuchlari faqat otliqlar bo'lmagan. Ularning jang taktikasi piyoda jangchilar jasoratiga ham tayangan. Ko'chmanchilarning og'ir qilichlari bir zarbada ikkita raqibni yirtishlatgan. Skiflar yoyi esa masofaviy jang taraqqiyotining cho'qqisi bo'ldi. Bu yerda gap uzoq o'tmishdagi ajdodlarimiz haqida ketmoqda. Ko'chmanchi xalqlar orasida qozoq nomadlari birinchilardan bo'lib o'qotar qurollardan foydalanishgan. Bu dashliklarda jang taktikasini o'zgartirishga olib kelgan. Shu boisdan piyoda jang qilishning ahamiyati oshdi. Hozirda ko'chmanchilar piyoda askarning barcha jang qilish usullari zamonaviylikka moslashtirib, sport ko'p kurashiga aylantirildi. Ushbu usullarni ularning avlodlari kaskadyorlar o'zlashtirgan va mazkur dasturda aynan ular boshlovchimizni qilich bilan jang qilishga o'rgatishadi. Biz maxsus pavilyondamiz. Kaskadyorlar otda turuklar, shuningdek piyodalar jang san'atini ko'rsatish uchun bu joyni qurishgan. Mening vazifam 2 soatda bitta chiroyli jangni tasvirga olish. Bu tasvir bir tarixiy filmga kerak. Ammo vaziyatga qaraymiz. Ular juda band ko'rinadi, ammo men uchun vaqt topishlariga ishonaman. Sizga bir iltimos bilan keldim. Tarixiy serial uchun piyodalar jangini ko'rsatib beradigan chiroyli bir epizod suratga olmoqchiman. Shunga 2 soat vaqtim bor. Menga yordamingiz kerak. Mayli, yordam beramiz, ammo 2 soat kam. 2 soat yetmaydimi? Urinib ko'rsa bo'ladi. Qani bolalar, uni o'rniga odam kerak. Jandas, sen uning o'rniga chiqasan. Jang tashkil qilib, keyin ko'rsatasiz. Tushunarlimi? Faqat chaqqonroq. Hozir kaskadyor mening harakatlarimni ko'rsatib beradi. Oq maykadagi kaskadyor mening harakatlarimni bajaradi. Men uning harakatlarini diqqat bilan kuzatib, keyin bajarishim kerak. Chunki bu yerda deyarli har bir imo ishora takrorlanadi. Va ushbu imo ishoralarining ketma-ketligini eslab qolish juda muhim. Keling, tomosha qilamiz. Ushbu kaskadyorlik guruhida 86 ta sportchi bo'lib, ulardan 12 tasi qiz. Ular ajdodlarimiz qilgan ishlar bilan shug'ullanishadi. Faqat noreal hayotdagi, ya'ni kinodagi janglarda ishtirok etishadi. Kaskadyorlik turuklarisiz uddalab bo'lmaydigan Gollivud, Bollywood va deyarli butun Qozog'iston filmlaridagi ayrim murakkab sahnalar bilan ishlash ularning zimmasida. Shu o'rinda aytib o'tish joizki, har bir turukni ular o'zlari o'ylab topishadi va bu to'liq sahna asari. Qarang, qanday ajoyib. Har bir harakat oldingizdan kelib chiqib bajarilmoqda. Uning barcha harakatlari go'yoki ohistalik bilan davom etadigan uzluksiz bir to'lqin. Barchasi nihoyatda go'zal. Shit. Ухол. Пам. Ko'rinishidan ular mushtlashishni ko'rsatib berishmoqda. Bu kaskadyorlar tajribali hamda professional. Va mana guvohi bo'lib turibman. Jang maksimal darajada haqiqiy. Menga bu harakatlar o'z-o'zidan mukammal bo'lib tuyulmoqda. Ko'rdingizmi? Qilich bilan jang qilganingda faqat qilichdan foydalanishing shart emas. Raqibni ko'r qilib, uni chopib tashlash uchun bir siqim tuproqni ko'ziga sochib yuborsang bas. Raqib tamom bo'ladi. Aytishlaricha, jangda barcha vositalar ish berar ekan. Dashtda jang qilish san'ati bu faqatgina qilichbozlik yoki o'q otish emas. G'alaba ko'pincha jang olib borish taktikasiga bog'liq bo'lgan. Masalan, jangchilar chalg'itish taktikasidan tez-tez foydalanishgan. Agar dushman son jihatdan ko'p bo'lsa, sarbozlar har tomonga tarqalib, belgilangan joyga to'planishgan. Keyin to'satdan hujum qilishgan. Qochuvchi quyon taktikasining mohiyati shunday iborat ediki, jangchilar chekinishgan, keyin esa dushmanlarni qurshab olib, ularni qirib tashlashgan. Отсюда. Вот сюда.
prévention. И причем это да. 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 Нападаете. Ага. На вас нападает дальше. Ага. Вместе со шагом. Да. На ноги позади. Угу. Очень важно ноги, да. Mana bolalar deyarli hamma turuklarni qo'yib berishdi va harakatlarni eslab qolishdi va ular endi menga o'rgatishadi. Shunday, hammasi tushunarli. Ясно. Теперь? Давай попробуем. А, пропустили меня, понимаете? А, да. Оказывается, еще не все. Автодан акал тугемада. Сабрым чидам япта. Подключиться. Так, так не надо. Давай сделаем. Давай попробуем. Это самое наше первое. Раз. Последний так. Два. Три. Четыре. Ammo jang rosa zo'r chiqyapti. Hozir bajarilayotgan harakatlar sekin albatta. Keyin bu kinoda tezlashtiriladi. Qilichni olish vaqti kelgandir, a? Hozir bir marta ko'rsatamiz, keyin qilichni olasiz. Yaxshi. O'ng qo'l oldindami yoki chap qo'lmi? Mana. 1 2. Hujumni qaytarish qanaqa bo'ladi? Mana bundaymi? 1 2. Раз. Два. Я вот так. Раз. Два. Я отсюда. Так. Раз. Забил. Теперь. Раз. Два. Три. Ага. Давай. Один. Два. Три. Потом. Раз. Два. Три. Четыре. Меня не допинать. Ага. Так. Четтен қарағанда қандай шығыпты? Оқшайыптымы яки жоқмы? Nima qilardik? Haqiqiy jangda qanday bo'lishini endi tasavvur qildim. Ko'chmanchi ajdodlarimizga bu instinktday bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Nima bo'lishini va qanday tugashini o'ylashmagan ham. Haqiqiy jangda baribir qiyin, chunki har bir harakatga bosh qotirayotganligimizni o'zingiz guvoh bo'lyapsiz. Bu jang tasvirda chiroyli chiqishi uchun oldindan o'ylangan. Real jangda esa hammasi avtomatik ravishda sodir bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, siz bilan yarim soatdan beri shug'ullanyapmiz va men charchadim. Qani aytingchi, haqiqiy jangda jangchi qilichi bilan qancha vaqt kurashishi mumkin? 1 soat, 2 soat yoki kun bo'yimi? Menimcha o'lgunicha. Menimcha jangchi charchasa, u oson nishonga aylansa kerak, shundaymi?
Ya'ni imkon qadar raqibni birinchi zarbadayoq qulatish, charchamaslikka va yon tomonlarga ham qarab harakat qilish juda muhim. Chunki hozir ko'rganingizdek, har tomondan nimadir uchib kelishi mumkin, yoki qalqon bilan zarba beradi, yoki qilich sanchadi. Shunday qilib, 1-2 marta harakatlarini takrorlab olib, keyin ko'chaga chiqamiz. Haqiqiy jangni ishlaymiz. Ertaga tasvirga olish ishlari turibdi. Tayyormisiz? 3-2-1 boshladik. А, укол, да. Mana bu yerda biroz xato qilyapsiz. Mana bundaymi? Men biroz egilib, keyin yuqoridan zarba berishim kerak. Ya'ni qilich mana bu yerga kelganda Matrixa kinosidagi kabi baqirishim kerak, shundaymi? Hammasini tushundim. Baribir oyoqlar bu yerda juda katta o'rin tutar ekan. Mana shunday harakat qilaman va xavfsizman. Hammasi tushunarli. Bolalar, soatlab sizni tomosha qilgan bo'lardim. Zarba berasiz, oldinga qadam bosasiz. Himoyalanish uchun ortga qadam bosasiz. Bir joyda turmaymiz. Bir joyda turish mumkin, ammo bu yaxshi emas. Xavfsiz deb ham o'ylamayman. Endi nima qilamiz? Buni tashqarida takrorlaymizmi? Ha, shunday qilamiz. Haqiqiy kaskadyorlar bilan bir necha soat ishlagandan keyin uddalayman deb o'ylayapman. Bu mashg'ulotlarni menga foydasi tegadimi, yo'qmi, yoki men qanchalik qobiliyatli o'quvchi ekanman, shu savollarga javob olasiz hozir. Shu o'rinda aytib o'tmoqchiman, xavotir olmanglar. Kimlardir tashvishlanayotgan bo'lishlari mumkin. Bular mashg'ulot uchun mo'ljallangan maxsus qilichlar. Ko'ryapsizmi? Ular o'tmas qilib qo'yilgan. Ammo qattiq zarba berilsa, shikast yetkazishi aniq. Baribir xavotir olmang. Ular mashg'ulot qilishlari. Ustiga ustak, men sug'urta qilinganman. Mendan tashvishlanmang. Ushbu kaskadyorlik guruhini Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan arbob Jaydarbek Kungujinov bundan qariyb 20 yil avval tuzgandi. Biroq vaqt o'tgach Jaydarbek va uning shogirdlari ot akrobatikasi bo'yicha xalqaro festivalda oltin ayiq sovrinini qo'lga kiritdi. Keyinroq AQSh jang san'atlari xalqaro akademiyasi Jaydarbekni sportni kinoda ommalashtirgani uchun nominatsiyasi g'olibi deb topdi. Bu mukofotni sport Oskari ham deb atashadi. Самых больших таких цели это получить, конечно, Таурус. Это я стал номинантом. Eng katta maqsadlarimizdan biri bu Taurusni qo'lga kiritish. 2017-yilda nominantga aylandim. Yarim finalga chiqdim, ammo qabul qilishmadi. Taurusni nemislar jamoasi olishdi. Biroq uni qo'lga kiritamiz deb o'ylayman. Aslida Taurus aktyorlar uchun Oscar degandek gap. Ushbu xalqaro kaskadyorlik assotsiatsiyasining ko'lami keng, unda butun dunyodan bajarilgan ish tryuk uchun ovoz berishadi. За работу, за трюк, за проделанный. Jaydarbek Ko'chmanchi, Mo'g'ul, Jaujurek Minbala, Onaga yo'l, Viking filmlarida, Marco Polo serialida tryuklarni sahnalashtirish ustida ish olib bordi. Silvester Stallone, Arnold Schwarzenegger, Bruce Willis, Chuck Norris, Jet Liller tasvirga olish maydonida uning hamkorlari bo'lishgan. Hozirda ko'plab taniqli prodyuserlar, rejissyorlar va kaskadyorlar uni yaxshi bilishadi. Bu uning dunyo bo'ylab tan olinganligidir. Shunday ekan, Jaydarbek Taurusni olishga yaqin turibdi. Например, в американском Америка сахналарда har xil nominatsiyalar bor. Masalan, yaxshi yiqilish, yaxshi yonish, mushlashishni yaxshi sahnalashtirish, yaxshi avtomobil ot sahnalari uchun ularning sahnasida biz uchun, ya'ni xorijliklar uchun bitta nominatsiya bor. Xorijiy filmda action scenani eng yaxshi sahnalashtirish nominatsiyasi bor. Bor yo'g'i shu. Endi tasavvur qiling, dunyoda qancha davlat bo'lsa, barchasi shu nominatsiyani olishga harakat qiladi. Bizni esa omadimiz keldi. Hech bo'lmaganda nominant bo'ldik. Ammo bu oson bo'lgani yo'q. O'sha paytlarda biz haqimizda ko'pchilik bilmasdi.
Yaqında Jaydarbek Ukungujenov Walt Disney studiyasining yangi Mulan filmida suratga tushdi. Bo'rilar otryadi qo'mondoni rolini ijro etdi. Biroq u dastavval kaskadyor va otlar truklari bo'yicha mutaxassis sifatida taklif etilgan edi. Ammo rejissyor unga rol taklif etdi. Juda qiziq bo'ldi. Baribir Disney Disney-da. Men har doim Disney bilan ishlashni orzu qilganman. Chunki bu men uchun juda muhim edi. Sababi bu yerda kompaniyalar ko'p. Universal'da, u yerdagi Gollivudning turli kompaniyalarida ishlaganman va aynan Disney'da ishlab ko'rishni xohladim. Vaziyat taqozosi bilan unda ishlab ko'radigan bo'lib qoldim. Men kelganimda bir aktyorni olib tashlab, o'rniga meni qo'yishdi. Va prodyuser va rejissyor hammasini o'zi bajaradi deb qoldi. To'satdan aktyorga aylandim. Bu men uchun yaxshi tajriba bo'ldi. Film Yangi Zelandiyada suratga olindi. Bu juda qiziqarli bo'lgandi. Ustiga ustak bu davlatda ilk bor bo'lishimiz edi. Bu film xunlar Xitoy yerlariga qanday hujum qilganligi va uning shimoliy qismlarini bosib olganligi haqida. Jaydarbek bosh salbiy qahramon, lashkar boshilaridan biri rolini o'ynadi. Bo'rilarning eng katta qo'shiniga qo'mondonlik qildi. Bu unchalik katta rol emas albatta, ammo kadrda meni ko'rasiz. Biz u yerda ishni dekabrda yakunladik va hozir film qachon chiqishini kutyapmiz. Aytishlaricha, qadimgi ko'chmanchilar, ya'ni ajdodlarimiz o'troq aholi bilan jang qilishganda bittasi 10 taga qarshi chiqqan ekan. Sarkardalar haqida gapiradigan bo'lsak, shunday bir jangchi jang maydonida 20 kishiga bas kelgan va kun bo'yi charchamasdan jang qilgan. 20 человек на поле и сражаться весь день без устали. Bugun meni oldimda 3 ta raqib turibdi va ularni yengishga harakat qilib ko'raman. Qani boshladik unda. Поехали. Hozirda Nomad Stance guruhi dunyodagi eng kuchlilardan biri sanaladi va boshqalardan farqli ravishda bu guruh universal. Ushbu kaskadyorlar otda bajariladigan truklar ham, yakkama-yakka olishuvlarda ham va mushlashishlarni sahnalashtirishda ham kuchli. Ular yaqinda suratga olingan Tumaris tarixiy filmida o'zlarining barcha imkoniyatlari va qobiliyatlarini ko'rsatib berishdi. U yerda tarixchilar ham ishlashadi va aslida barchasi qanday bo'lishi kerakligi haqida imkon qadar to'liqroq ma'lumotlarni taqdim etishdi. 100% hammasini to'g'ri bajarish va bilish imkonsiz albatta, chunki oramizda o'sha kunlarni ko'rgan guvoh yo'q. Biz tajribamizdan kelib chiqib, ishonchli bo'lishi uchun imkon qadar harakat qildik. O'lishing mumkin bo'lgan jangda qanday kurashasan yoki o'z hayotingni saqlab qolish va raqibni yengish uchun qanday jang qilish mumkin? Shu ruhda ishladik. Film qanday chiqishini hali ko'ramiz, chunki treyler juda yaxshi, actionlar ham yetarli bo'lgan. Skiflar va saklar, xunlar va gunlar, turkiylar va mo'g'ullar, turli xil davrlar, turli xil taomillar, ammo hayot tarzi barchasida bir xil bo'lgan, ya'ni ular ko'chmanchilar. Ular omadli jangchilar sifatida eslanadi. Xitoyni og'ir vaziyatga solib qo'yishgan, ko'chmanchilar istalgan vaziyatga har qanday o'zgarishlarga moslasha olishgan. Hattoki otsiz qolib, yo'qotilgan pozitsiyani qayta tiklashgan. Buni ular qanday uddalashgan? Dastur muxlislari kaskadyorlar ajdodlarimizning jang tarixi lavhalarini tiklashdi. Aslida ushbu barcha harakatlar bu uzoq o'tmishning qayta tiklangan o'yinlari. Ko'chmanchilarning tomoshalari va sport musobaqalari jang san'ati bilan juda yaqin bo'lgan. Hozirda ular etnosport turlariga aylandi. Jang mana shunday bo'ladi. Sizga yoqqanligiga ishonaman. Jandos. Bu mening dublyorim va sherigim Jandas Aybasov, kaskadyor, aktyor, Yerkubulanning do'sti. Kaskadyor, aktyor, друг Yerkubulana. Вот. Ну. Sizga nima deyishim mumkin? Piyodalar jangi bo'lmaydi. Ketdik, do'stim Tayson. Tayson. Voy, друг Tayson. Piyodalar jangi bo'lmaydi, faqat qilich bilan ishlash san'ati o'tkaziladi. Bu murakkab. Bunda to'qmoq, cho'qmor, aqinak, qilich va boshqalar bilan ishlanadi. Umuman olganda, nima qo'lda bo'lsa, hammasi bilan jang qilinadi. Nomad Stance guruhining kaskadyorlari bir paytlar ko'chmanchi ajdodlarimiz egallagan jang san'atlarini mukammal ijro etishmoqda. Keling, ularni olqishlaylik. Rahmat. Не забывайте. Unutmang, bu etnosport dasturi. Yana ko'rishguncha.